Ominaxonim, Muhammad men bilan qolsa nima deysiz? Makkaning yomon ob-havosidan qo'rqyapman. Omina ham shundan xavotirda edi. Makkadagi xavfdan cho'chib, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning Halima bilan qolishiga rozi bo'ldi. Otajon, onajon, Qurayshlik ukamni 2 oq libos kiygan kishi yotqizib olib, ko'ksini yorishdi. Senga nima bo'ldi bolajonim? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oldimga egnilariga oq libos kiygan 2 kishi keldi. Meni yotqizib, ko'ksimni yorishdi. Keyin bir narsani izlashdi. Nimaligini bilmayman dedilar. Ish qilib bolaga biror zarar yetmadimikin? Uni tez oilasiga olib bor.